Harakat xavfsizligini ta'minlash, yo'l transport hodisalarining oldini olish, fuqarolarning hayoti va sog'ligini himoya qilish borasida yo'l harakati xavfsizligi xizmati xodimlari tomonidan profilaktik tadbirlar tashkil etilyapti. Poytaxt yo'llarida navbatdagi reyd tadbirlari o'tkazildi. Tadbir davomida Yunusobod tumanining barcha avtobus bekatlariga yaqin hududlarda o'rnatilgan maxsus ishorali belgilarga amal qilmasdan harakatlangan va mashinalarini qarovsiz qoldirib ketgan haydovchilarga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilib, avtomashinalar jarima maydonchasiga qo'yildi. Amir Temur ko'chasi, Universal savdo majmuasi qarshisida 01T707B bo'lgan avtobus haydovchisi transport vositasini qarovsiz shahar jamoat transportlari uchun harakatlanadigan maxsus yo'l belgisi ta'sir ostida qo'yib ketganlar. 320 yo'l belgisi ta'sir ostida. Ushbu haydovchini topish choralarini ko'rdik va haydovchiga o'zimiz tanishtirib hujjatlarini so'raganimizda haydovchi transport vositasining tegishli hujjatlarsiz, ya'ni haydovchilik guvohnomasisiz haydaganligi ma'lum bo'ldi. Haydovchiga ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksga tegishli asosda holda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib, avtobusni vaqtincha jarima maydoniga qo'ydik. Shuningdek, tumanning Universal dehqon bozori ro'parasidagi avtobus bekatining oldiga haydovchilar o'zboshimchalik bilan avtomobillarni qoldirib ketgani guvohi bo'ldik. Ularga ham qonuniy tartibda choralar ko'rildi. Haydovchi Amir Temur ko'chasida maxsus yo'nalishli avtotransport vositalari harakatlanadigan yo'lishiga mashinani qarovsiz qoldirib ketganlar parkovka qilib. Bularni ham hozir mana planshet yordamida telefon nomerlarini aniqlab, haydovchini chaqiramiz. Bu singari targ'ibot tashviqot ishlari davom etmoqda.